assalomu alaykum aziz gulshodolari, mana bizda bugun aglanima gullari, bular 3-4 tadan kurslar, bular 100 mingdan chegirma narxda. Aglanima difenbaxiyamiz yangi sorti, bu ham 100 mingdan 3-tadan kurs. Aglanimalarimiz bu ham 100 mingdan, mana holati juda ham chiroyli, chegirma narxda. Bu ham difenbaxiyamiz, bunimiz 1-2 ta bargi sarg'aygan, lekin holati yaxshi. Bu ham 100 mingdan, mana bu aglanimalarimiz ham 100 mingdan qilib qo'ydi. Paparotniy gollandskiy sorti, bir o'zi 250 mingligi. Hop, tilanchalarimiz bor, havoda o'sadigan gullarimiz. Bularimizni narxi mana suv purkab turiladi, hech qanaqa qumi yo'q. Bularimizni narxi bir o'zi 30 ming so'mdan edi adashmasam. Hop, mana yana difenbaxiyalarimiz, aglanima oqimiz 120 ming so'mdan. Ichlar rosa ko'p. Zaxiralarimiz bitta qoldi adashmasam, 110 yoki 100. Zamyakukas mana ichlari rosa to'la, bo'ylari ham zo'r. Bunimizni narxi 90 ming so'm. Yashin hamidoriyamiz 120 ming so'mdan chegirma narxda, 100 ming so'm bitta qoldi. Guzmaniyamiz 110 ming so'm. Birkinlarimiz, bular ham ichlari rosa kusti ko'p, mana holati 95 ming so'mdan. Aglanimalarimiz 60 ming so'mdan. Bu gollandskiy stripes sorti, buni kuslari ham mana bor, tez ko'payadi, bo'ylari ham uzun, 180 dan. Aglanimamiz limonnivis nimasi sorti, bunimizni narxi 220 edi adashmasam. Silver bey tez ko'payadi, bu hozir 3 tadan kurs и bitta plus detkasi va 220 mingdan. Bu zamya kulkasimiz kvadratni dollar gullarda qatorga kiradigan gullarimiz ham bor, 65-75 dan va silver beydi shaklitkalaridan. Dratsiyana kompaktamiz 60 ming so'mdan. Sikaslarimiz bor 140 mingdan. Berkinlarda shunaqa kichkina chalari bor, rosa kusti ko'plari, adashmasam bular 45 danmi, lekin 55 danmi, shunaqa edi. Ripkamiz qoldi, bir dona qolgan. Mana chegirma narxda 80 ming so'm bitta qoldi. Anturiyumimiz bu ham chegirma narxga qo'yib yuborganmiz. Bu fitilni suv quyiladi, oq narxi adashmasam bu ham 80 edi. Aniq narxlar telegram kanalimizda bor, chegirma narxdagilar. Bu spatifiliumimiz, bu ham fitilni ichiga suv quyib beriladi, tomirlaridan suv ichaveradi. Bunimizni narxi 100 ming so'm bitta qoldi. Bu ham mana chegirma narxda fitilni ichiga suv quyib beriladi. Singoniyamimizni gollandskiy sortlari bor har xil. Mana bu chegirma narxda 60 ming so'm bitta qolgan. Bunimiz chegirma narxda 80 ming so'mdan. Dratsionamizni bonsay shaklidagisi, kimga qiziq bo'lsa aytaverasizlar. Difenbaxiyalarimiz, kliviyamiz sap sariq gul ochadi, 110 ming so'mdan. Hop, difenbaxiyamiz bir dona bor, bu gigant sorti, gollandskiy sorti. Buni kesib turib ko'paytirsalaringdan bemalol bo'ladi. Buni narxi 80 yoki 90 edi. Kratonimiz bor bir dona, bu o'sha ingichka barli, burama barli sorti. Bunimizni narxi chegirma narxda 60 ming so'mdan. Hop, sansevieramiz bir dona qoldi, ichida rosa kusti ko'p, niq holati yaxshi, 65 mingdan. Hop, bitta anturiyumimiz bor, buni chegirma narxda 80 mingdan. Kuslari mana rosa ko'p, gullari ham bor, mana qip qizil sorti. Hoyalarimiz bor, hoyalarimiz narxi telegram kanalida bor edi, 55 ming lekin, 65 ming lekin, shunaqa oddiy yashili bor, sertichkali hoya, guli chiroyli bo'ladi. Epi premiumlarimiz bor, marble sorti, bular barglar bo'rchikligi, bitta bargini kattaligi 0.5 metrdan ham katta bo'ladi. Hozir bunimizdan bor, 140 ming chegirma narxda bitta qolgan. Limonniy singoniyaqa. Hop, sindapsuslarimiz, osil o'sadigan gullarimiz 25 mingdan. Hop, sindapsusda har xil sortlari bor, 35-45. Bu singoniyumlarimizni Mickey Mouse sorti, juda ham chiroyli bo'ladi, bo'ylari baland bo'ladi, 60 ming so'mda. Mana yonlarida variegatniy nimasi,
bo'y baland bo'ladi. Aukuba yer guli, qishda ham turaveradi, daraxt bo'lib ketadi. Xostalarimiz bor, har xil sortlari bor. Bular hozir gigant sortlari bor, средний sortlari bor. Lekin hammasi galantski sortlar. Yaxshi sortlar, chiroyli gul ochadi, bargi ham ko'pgina bo'lib, yondan detga beraveradi. 50 ming so'mdan narxi. Xo'p, sendapsizlarimiz ham har xil sortlari bor. Zakaz beraverasizlar, manzil manzil Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri. Hozirda shu gullarimiz, chegirma narxdagi gullarimizni ko'rsatib o'tyapman. Ko'proq gul olganlarga yana chegirma qilib beramiz inshaalloh. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. Telefon raqamimiz 91 666 8982. Dastavka barcha joyga bor. Pochtalarimiz inshaalloh har zamon tushadi.